Ota ona kim? Ustozchi. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan tomosha qilib turgan aka-ukalar, opa-singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlar bilan men, Shomirzayev Ramazon. Yuqoridagi so'zni sizlarga bekorga aytmadim. Ota ona bizni osmondan yerga tushiradigan, ya'ni ko'kdan yerga tushiradigan insonlar. Ustozchi, ustoz yerdan sizni yerdan osmonga, ko'kka ko'taradigan inson ustoz deyiladi. Bu so'zlarni ham bekorga aytganim yo'q. Mana bu insonni hamma taniydi. Biznes blogger. Shu insonni qo'lida, ya'ni kursida men o'qiyman. Uni shu insonni shogirdiman. Shu insonni shogirdlari bilan, ya'ni kursdoshlarim bilan bugun uchrashuvimiz bor. Xuddi o'sha uchrashuvga borib, ozgina intervyu olishga harakat qilaman. Qani unda ketdik. Avvalambor assalomu alaykum. Oybek akani kurslarini sotib olishim asosiy maqsadim. Shunaqa bo'lganki, o'tgan yili o'zim qarindoshim o'zlarini bizneslari bor. Moskvaga birinchi marta kelganimda shunaqangi taklif bo'lganki, sen ham shu blogerlikni boshlagan, mana shu Oybek Qosimov kursiga o'qisang, blogerlik tushunchani egallab olib, blogerlikda yurg'isang bo'ladi, seni qo'lingdan keladi deb aytishgan edi. Shu bahonasida Oybek Qosimovni kuzatib borib, kuzatish davomida Shahadaliyevni ko'rib qoldim. Shahadaliyev kurslarini sotib olganman va undan orqasidan keyin Oybek Qosimovning kurslarini sotib oldim. Hozirda Shahadaliyev va Oybek Qosimovni shogirdlarim. Hozir ham Oybek Qosimovda va Shahadaliyevda hali hanuz o'qib kelyapmiz. Mana shu. Xo'p. Kursdan oldin kitob o'qimasdim. Kursdan keyin kitob o'qishni boshladim. Agar o'qishga imkonim bo'lmasa, so'z aytganda quloqqa chiqib, navush audio kitoblar o'qishni boshladim va o'zim ham audio kitoblar chiqarishni boshladim. Shu Shahadaliyev maqsad kitoblarini audiosini chiqardim. Mana shu, kelgan yomon odatlar hammamizda bo'ladi. Oldin qizlar bilan gaplashganmiz, hozir qizlar bilan gaplashish yo'q. Faqat bilim olish, biznes hozir ham bu real holat. Endi yosh bo'lganmiz, hozir qizlar umuman yo'q. Faqat bilim olish, biznes, ish mana shunaqa. Hozir o'zimizni marketing agentlarini yurg'izamiz, xudoga shukr. Xo'p. Qanaqa kurs sotib olishdan qat'iy nazar, u offline bo'ladimi, onlayn bo'ladimi, farqi yo'q, u odam, u inson o'ziga bog'liq, chunki siz nima desam bo'ladi? Qushni misol qilib aytaman. Qushni majburlab hech qachon suvda suzdira olmaysiz. Shun teskarisi baliqni hech qachon majburlab uchira olmaysiz. Insonni o'zida bo'lishi kerak, o'zi harakat qilsa xoh onlayn bo'ladi, xoh offline bo'ladi, bilim oladi, egilab ketaveradi. Mana shu. Endi daromadga keladigan bo'lsak, kursdan oldin faqat shu kuch mehnati bo'lgan. Endi hozir aqlli mehnatdan daromadimiz ancha oshdi. Hozir marketing sohasida ancha tajribaga ega bo'lib, hozir SMM yo'nalishi bo'yicha juda ham ko'p mas'ul, lekin ma'lum bir kursda sotib olgan narxidan va boshqa insonlarga qaraganda daromadimiz bor, passivni dohod bor har doimgidek. Mana shu. Shunaqangi holat bo'ldi. Yaqinda biz o'zimizni kursdoshimiz G'anisher Nurullayev LNS kompaniyasiga kirib qoldi. Endi buni ko'p ustozlarimiz ham aytishgan, piramida. Bu haqiqatdan piramida, chunki odam olib kelasiz, pul olasiz, shunaqa narsada kimdirdir tushirishingiz kerak. To'g'riroq, qisqa qilib aytganda. Shu ustozning o'rinlari shunaqa bo'ldiki, maslahat so'raganimizda har doim bizga to'g'ri, biznesda qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'ri, qaysi kitoblar bizga foydaliroq hozirgi momentda, shuna narsalarda bizga to'g'ri maslahatlar berganlar. Ustoz faqat bilim bo'yicha emas, hayot bo'yicha ham juda ham katta o'rinlari bor. Shunaqa gaplar. Men ismim Shahboz Rahimov, Tojikistondan bo'laman. Mana shu kursni olishimdan maqsad, shu kursga qo'shilishimdan maqsad, shu kurs bir hayotga, bir biznesni o'rganish maqsadiga shu kursni oldim, shu blogerchilikka qiziqish maqsadiga, bir shu hayotga bir intilish maqsadida shu kursni oldim. Bu kursni olganimdan keyin to'g'risi shu dunyo qarashim, shu oilaviy jihatdan, shu do'stona jihatdan, shu hamma taraflama shu fikrlashishlarim o'zgarib ketdi to'g'risi. Juda ham bu kursni ta'siri kuchli bo'ldi men uchun. Shu kursni olganimdan keyin, shu kurslarda o'qigandan keyin juda ham hayotim to'g'risi o'zgardi, shu hamma taraflama.
ko'p taraflama o'zgardi. Shu ko'p ma'lumotlarni, ko'p bilimlarni oldim to'g'risi. Shu kursda o'rganandan keyin yanada shu bilimlarim kuchayib boryapti. Shu yanada shu o'qishga intilyapman. Kursda juda ham katta foydasi bor ekan, to'g'risi. Foydasini bildim bu kursda. Bu hayotga shu ustozning o'rnini shu bildimki men shu bir muvaffaqiyatga, bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, qaysi sohaga bo'lmasin, ustozning katta o'rni bor ekan bu hayotga. Bir ustoz biron narsaga erishib bo'lmaydi. Masalan, mana bir Lubay bir chempionni ustozi bor. Shuning uchun ham ustozsiz muvaffaqiyat yo'q. Shuning uchun ham ustozlarni ko'paytiringizlar. Qancha ustozlarimiz ko'p bo'lsa, shunchalik muvaffaqiyatga erishishga yo'limiz bizda ochiq bo'ladi, osonroq bo'ladi. Shuning uchun ustozlar ko'paytirishga ustozsiz muvaffaqiyatga erishish qiyin. Bilimlarni olish kerak. Ustozda o'rni katta bu hayotga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men mana shu Oybek Qosimov ustozimizni kurslarini sotib olishimga sabab bundan oldin ancha ko'p bizneslarga qiziqdim, harakat qildim. Pul yig'aman deb pul yig'olmay, pul tomonlama ham, moliya tomonlama ham, bilim tomonlama ham qiynalganim uchun to'g'risi hayotda baribir ustoz kerak ekan. Shu ustoz topishga maqsad niyat qildim. Oybek Qosimovni to'g'risi ancha vaqtdan beri kuzatib yurardim. Oybek Qosimovni o'zimga munosib ustoz deb kurslarga qo'shildim. Men mana shu Oybek Qosimovni 4-chi kursiga qo'shilganimdan keyin odatlarim o'zimni onam kutubxonachi shu vaqtgacha qancha kutubxona uyda kitoblarni to'ldirib tashaganlari bilan uzoqi bir bet, ikki bet kitob o'qiganman shu vaqtgacha. Xudoga shukr, kursga qo'shilgandan keyin har kuni kitob o'qiydigan, kitob o'qimasdan daji tura olmaydigan bo'lib qoldim. Doimo bilim olishga ko'ngil qo'ydim to'g'risi. Onlayn yo bo'lmasa offlayn kurslarning foydasi to'g'risi hayotimizda juda katta desa ham bo'laveradi. Chunki birorta ish qiladigan bo'lsak, u ishni konechno spetsialisti, o'zini ustasi yo bo'lmasa o'zini bir natijaga erishgan odamni oldiga borib bilim olish kerak. Meni fikrim shu, har doim bilim olib yurish kerak. Bepulmi, pulligimi, qimmatmi, arzonmi, har doim bilim olishimiz kerak deb o'ylayman. Ustozni hayotdagi o'rni, biz hayot yo'limizda ketayotgan, misol yo'limizda har xil noto'g'ri yo'llarda to'g'ri, noto'g'ri yo'l borligini u ustoz bosib o'tgan bo'ladi. Shu meni fikrim endi ustoz 10 ta yo'l bo'lsa, bor yo'g'i bitta bo'lmasa ikkita to'g'ri yo'l bo'lsa, bizlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan ustoz bo'ladi. Xatolarni kamroq qilamiz ustozlarda bilimini olsak. Assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan men Husanov Jasur, Nishon City kanalini admini. Kursni olishga nima sabab bo'ldi? Men o'zi to'g'risini aytsam, Oybek Qosimovga hamisha havasim ketgan va shu kursni sotib olganman. Kursgacha bo'lgan odatlarim, pullarni upravlat qila olmasdim. Kurs olgandan keyin hozir men pullarimni qayerga ishlatishni bilaman. Ya'ni qancha summani qayerga ishlatishni bilaman. Undan oldin qancha topsam, hammasi ketgan. Kursdan olgan foydam pullarni upravlat qilishni o'rgandim. YouTube sohasida anchagina tajribam oshdi. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Hozir daromadim YouTube'da 600 dollardan oshdi. Har bitta insonga ustoz kerak albatta. Ustozsiz u shogird, shogird emas. Ustoz ko'rmagan shogird shogird emas deyiladi-ku, shunga o'xshab. Ustoz har bitta odamga kerak. Ustoz hayotda sizni yo'lingizni yaqinlashtirib beradigan, manzilingizga yaqinlashtirib beradigan inson bo'ladi. Shuning uchun maslahat beraman, ustoz tanlashda adashmanglar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Men Xoliqulov Elyor. Bu kursni olishimdan bir turtki bo'lgan sababi hayotda hammani o'zini qahramoni bo'ladi. Sabab shu Oybek Qosimovga o'xshash. Oybek Qosimovga o'z hayotini aytib berganda shu ro'y ham Rossiyalarda ishlab ketgan. Hammasini aytib berganda noldan o'zi shu darajaga yetishgani odamga qandaydir motivatsiya berdi va hammani ham hayotda o'zining qahramoni bor. Meniki shu Oybek Qosimov bo'lib qoldi hozircha. Chunki Oybek Qosimovni o'zi ham aytadi, men KFC kompaniyasini ta'sischisini qahramonim deydi. Bu hayotda qanday uyalish,
shunaqa hissiyotlarni olib tashlash birinchi o'rinda, chunki o'sha qahramoni, Oybek Qosimov qahramoni mingtadan ziyod odamni uyini taqilatib chiqqan ekan shu. Biz ham mana shunga o'shqib Oybek Qosimovni kursini sotib oldik, sababi o'sha odamga yaqinlashish. Boshqa iloji yo'q, yaqinlashishi u kursini sotib oldik, vazifalarini o'qidik, ko'rdik, hammasi yoqdi. U faqat blogerlik emas, u yerda biznes haqida ham, biznes yuritish haqida ham. Biznes katta biznes bo'lishi emas, eng mayda biznesdan qanday qilib katta qilishlar, hammasi yozilgan. Nima savolingiz bo'lsa, o'sha kursdan javob olishingiz mumkin ekan. Bu kursda olishdan olgandan keyin yo'q bo'lgan odatlar ishonchsizlik yo'q bo'ldi birinchidan. U bir inson rivojlanishi uchun orqasida katta tanka turish shart emas ekan. Ishonchsizlik yo'q bo'ldi. Hozir O'zbekistonga O'zbekistondan bir 5-6 marta Rossiyaga ishlashga kelib ketsak ham, oldin ketsak, bu yoqda nima qilaman deb o'ylanib ketardik. Hozir mana shu kursda o'qiganimizdan keyin qo'rqmaymiz. Bir tinsiz ham O'zbekistonga ketsak, xudo xolasa, o'sha yerda yurtimizda normal bizneslarni boshlaymiz noldan. Bu onlayn kurslarda foydasi, endi bitta narsani aytib o'tsam, 5 yil diplom uchun o'qiydida endi ko'plar. Shunga o'qishga kira olmay qolganlarga men maslahatim bu onlayn kurslardan foydalaningizlar. Sababi bu yerda ham undan ko'p bilimlarni olishingiz mumkin ekan. Onlayn kurslarning foydasi yana bitta tarafi, siz qayerda bo'lsangiz ham bilim olaverasiz. Xohlagan vaqtda olaverasiz. Ijtimoiy tarmoqlar hozir ijtimoiy tarmoqdan siz shu yo'nalishda foydalansangiz bo'ladi. Undan keyin offlaynga o'zi qiziqishingiz oshadi. Hozirdan shu kursdoshlar bilan ko'rishib, maslahatlashib, bilmagan narsamizni o'zlaridan jivoy so'rayapmiz-da. Do'stlar ko'payadi. O'zingizga o'xshagan odamlarni bemalol ana shu kurs orqali topishingiz mumkin. Bu hayotda ustozni o'rni endi ustozlarimiz ko'p, xudoga shukr. Ana shu bog'cha vaqtidan beri kollejni tugatganimizgacha hamma ustozlarimiz bor. Undan keyin ham ustoz hamma sohada odamni ustozi bo'lish kerak ekan. Misol qurilishda ishlayapmizmi? Biroq bitta ustoz tanlab, o'shani o'rganib o'sha narsadan. Keyin o'sha ishni o'zingiz qilib ketaversangiz bo'ladi. Endi bu hayotda ustozning o'rni yana bitta narsa, vaqtdan juda ham ekonom qilasiz, vaqtdan. Bitta ishni qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha 1 yil o'rganmaysiz, ustozingiz shuni sizga 1 soatda o'rgatib qo'yadi. Faqat ustozni tanlab, aytganlarini amalga oshirish, aytganlariga amalga qilsangiz, amalga oshirish endi Allohdan. Xudo xolasa. Hammalaringiz sog' bo'lasizlar. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Men Mama Yusuf Asliddin. Kursni sotib olish menga turtki bo'lgan narsalari hayotda biznes qilishni o'rganish, biznes yo'l-yo'riqlarini o'rganish uchun shu kursni sotib oldim. Sizlarga ham tavsiya qilaman shu kursni sotib olishga. Bu kursga qo'shilib ancha o'zgarishlar, hayotimda o'zgarishlar ancha katta bo'ldi. Kursgacha bo'lgan odatlarim. Xo'p, birinchi navbatda eng muhimi kitob o'qish kerak. Kitob o'qilmardi. Kursgacha bo'lgan vaqt umuman hayotimda eslay olmayman qanday bir kitobni o'qiganimni. Lekin kursga qo'shilganimdan keyin kitob o'qishni boshladim. Keyin vaqtni boshqarish, time managementga amal qilishni boshladim. Onlayn, offlayn kurslarni sotib olishni maslahat beraman. Chunki biznesingiz uchun ancha yordam bo'ladi. Biznes tizimlashtirish. Har bir narsa uchun biznesni o'rganish uchun albatta kurs kerak. Biror narsani o'rganish uchun kimgadir shogird tushasiz, o'rganasiz. Shuning singari biznesingiz rivoji kelajagi uchun albatta offline, online biznes kurslarini sotib olish kerak deb o'ylayman men. Ustozning hayotdagi o'rni albatta beqiyos deb bilaman. Har bir soha uchun, har bir ishlar uchun albatta ustoz kerak. Chunki
siz bu ustoz bu sohada ko'rgan, tajribasi bor, bilgan narsalarini sizga berasiz. Baribir bu narsalarni bilmaysiz, ko'rmagansiz. Albatta ustozning o'rni beqiyos deb bilaman. Ustoz otanday ulug' deb bekarga aytishmagan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ya assalomu alaykum. Yurtdoshlar tinchmisizlar? Sog'misizlar? Jonilomonmi? Qisqa qilib o'zimni tanishtirib o'tsam, ismim Hayotbek, Vodiydanman. Pop tumanida. Namangan viloyat Pop tumanidanman. Hozirda musofirman, ya'ni Moskvadaman. Do'stlar, bu kursga qo'shilishimdan maqsad o'zligimni topib olish. Yana nima desam bo'ladi? Moliyaviy erkinlikka chiqish maqsadida shu kursga qo'shilganman. Blogerlikka umuman qiziqishim ham bo'lmagan, maqsadlarim ichida blogerlik bo'lmagan umuman. Kursdan oldingi odatlarim vabshe negativ fikrlab yurardim. Atrofda nima deydi? Hammani yomon tarafini ko'rardim. Bir yaxshi bir fikrga ega emas edim. Videorolik, internetda videoroliklarni ham ko'rib, negativ fikrlardim, negativ kommentariyalarni yozardim. Tan olib gapirib qo'yish kerak. Shu joydan kursga qo'shilganimdan keyin ashu negativ fikrlashim yo'qoldi. Pozitivga o'girildi. Pozitiv fikrlashni boshladim. Atrofimga pozitiv odamlar yig'ilishni boshladi. Hozirgi kunda ko'rib turganingizlarda xushchaqchaq tishini ko'rsatib turgan bir bolaman. Oldin tishimni sarg'ini ko'rsatmaganman hech kim. Birinchi o'rinda pulni boshqarishni o'rgandim. Ikkinchi o'rinda maqsadni aniq qo'yishni o'rgandim. Aniq bir olgan motivatsiya olgan darsim, shu darslikdan olgan darslarning ichida ko'p darslardan eng ko'p motivatsiya bergan narsa menga shu maqsad qo'yish bilan moliyaviy erkinlikka chiqish darsi. Ana shu dars menga katta motivatsiya berdi. Ustozning hayotdagi o'rni. Ustoz natijaga erishadigan vaqtingizni qisqartirib beradi. Bankrotga uchrashi oldini oladi. Xato qilib erishgandan ko'ra ustozning bilimlarini olib, xato qilmasdan tezroq maqsadingizga erishgan yaxshi. Endi bu mening fikrim. Xullas, mana shunaqa gaplar, do'stlar, agar siz mana shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, mana shu videoni, demak siz baxtli insonsiz. Yaqinda siz ham, demak, bizning kursga qo'shilasiz. Biz sizni kutamiz, albatta keling.